Sabab va oqibat. Hech bir narsani tushunmasdim. Hayotimning qaysidir qismida pullar hayotimga oson kirib kelardi-yu, qaysidir qismida butunlay to'xtab qolardi. Qayerda xato qilyapman, nimani noto'g'ri qilyapman deb har bir daqiqamni, hayotimning har bitta lahzasini ko'rib chiqishga harakat qilardim. Pulsizlik vaqtimda shunaqa harakat qilardimki, bunaqa harakatni hech bir vaqt qilmasdim. Tinimsiz o'z ustimda ishlardim. Pulni hayotimga qaytishi uchun hamma ishlarni mukammal qilishga harakat qilsam ham ochila olmasdim. Tinimsiz miyamda bir xildagi savollar aylanaverardi. Qayerda xato qildim? Sabab nima? Aynan shu savolni berishni kutayotgan ekanman o'zimga. Sabab nima? Sabab. Aynan mana shu so'zda butun boshli sir yashiringan ekan. Sabab. Shu sabab so'zini mohiyatini tushunishim kerakligini angladim. Biz bu dunyoda sabablar va oqibatlar dunyosida yashab turganimizni esimdan chiqargan ekanman. Sabab. Bu bizning fikrlarimiz, o'ylagan fikrlarimiz, ya'ni boshqalarga tilaganlarimiz. Oqibat esa hozirgi holatim, real hayotim, natijam ekanligini tushundim. Hozirgi natijamdan, real hayotimdagi vaziyatlarimdan kelib chiqsam, mana holatim qanaqa? Pulsizlik, kredit, qarzdorlik, pulga oid bo'lgan talaygina muammolar. Endi vaziyatlarim, natijalarimni, xuddi shu hozirgi o'zim yashab berayotgan holatimni men kimga tilaganman? Kimning pulsiz bo'lishini xohladim? Kimning kreditga botishini xohlaganman? Kimning qarzdan boshi chiqmasligini tilaganman? Mana barcha sabablar. Mana kimgadir shu vaziyatlarni tilaganimda, bu vaziyatlar bilan o'zim yashab berar ekanman. Ularning tavbasiga tayanishni xohlaganimda, o'zim butun umr tavbamga tayanib yashayverar ekanman. Doim qiladigan xatoyim esa men oqibatni, ya'ni erishgan natijani o'zgartirishga harakat qilar ekanman. Natijani o'zgartirish uchun ming bir yo'lni tutar ekanman. Lekin aslida sababni o'zgartirmasa, natija o'zgarmaskan. Sabab nima? Sabab men kimgadir nimadir tilayotgan vaziyatlarim. O'sha tilaklarimni o'zgartirmas ekanman, men real hayotdagi natijalarimni, hozirgi holatimni o'zgartirish imkoni yo'q ekan. Kimgadir pulsiz qolishini tilaganimda, bu sabab o'zimning hayotimga natija, oqibat bo'lib, o'zim pulsiz qolar ekanman. Kimningdir kreditga botishini tilaganimda, bu sababni kimgadir qilayotganimda, xuddi o'sha sabab bilan o'zim kreditga botar ekanman. Endi tushunib yetdim. Nima sabab, nima oqibat ekanligini endi tushunib yetdim. Men tilaklarimni, boshqalarga nimani tilayotgan bo'lsam, o'sha tilaklarimni o'zgartirmas ekanim, men hayotimga natijalarimni o'zgartira olmas ekanman. Boy bo'lishni xohlaymanmi? Boshqalarga boylik tilashim kerak. Pullarim ko'p bo'lishini xohlaymanmi? Boshqalarning puli ko'p bo'lishini. Ayniqsa men yomon ko'rgan insonlarim, nafratlangan insonlarim, doimo g'azablanib kelayotgan insonlarimga men qanchalik ularning pulsiz qolishini, tavbasiga tayanishini, ular mendan aynan pulsizlik vaziyatlarini aytishini xohlaganimda, aslida meni o'zim tavbamga tayanib, pulsiz qolib, aynan ularga muhtoj bo'lar ekanman. Endi tushunib yetdim. Men hamma bu dunyodagi insonlarga nimaniki tilasam, menga o'sha narsalar ko'paygan holatda kirib kelishini tushundim. Mana sabab va oqibat.